Man ham chalaman. Ya og'zingda javob. Свист chalma. Свист chalsang o'g'ri keladi uyga. Assalomu alaykum. O'g'ri chaqirtirgan ekansizlar, keluvdik. Достойный narsalar bormi o'g'irlashga? Biz chaqirtirganimiz yo'q, aka. Kimdir shu uydan свисток chaldi-ku. Bilmayman. Man bilmaganimni bilmayman-da. Men ham bilmayman. Ulan, Ha? Ana shu ovqatning mayini qoshingga surt, zo'r o'sadi. Yo'q, a. Ha? Sen ham surt. Yo, tavba, astag'firulloh. Kampir, Ha? Mana bularning qo'shini qara. Yomon chiqdi ya. Zo'rku. Jamila xola, ishtoningizni berib turasiz ekan, ayam aytdi. Nimaga? Ana siz egiz tuqqan ekansiz, shunga ishtoningizni opamga kiydirsa, opam ham egiz tug'ar ekan. Qara, man ham chalaman. Ya og'zingda javob. Свист chalma. Свист chalsang o'g'ri keladi uyga. Assalomu alaykum. O'g'ri chaqirtirgan ekansizlar, keluvdik. Достойный narsalar bormi o'g'irlashga? Biz chaqirtirganimiz yo'q, aka. Kimdir shu uydan свисток chaldi-ku. Bilmayman. Man bilmaganimni bilmayman-da. Men ham bilmayman. Ulan, Ha? Ana shu ovqatning mayini qoshingga surt, zo'r o'sadi. Yo'q, a. Ha? Sen ham surt. Yo, tavba, astag'firulloh. Kampir, Ha? Mana bularning qo'shini qara. Yomon chiqdi ya. Zo'rku. Jamila xola, ishtoningizni berib turasiz ekan, ayam aytdi. Nimaga? Ana siz egiz tuqqan ekansiz, shunga ishtoningizni opamga kiydirsa, opam ham egiz tug'ar ekan.